Assalomu alaykum, hurmatli va aziz muxlislarimiz, musofirda yurgan vatandoshlarimiz. Biz rozigrishga start berdik. Bu rozigrishda mana poldi mana shu SNG davlatlari Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmaniston, Chetel, Amerika, Rossiyada lubboy odam o'ynasa bo'ladi jigarlar. Meksikadagi do'stlarimiz ham o'ynasa bo'ladi. Rozigrish zo'r azizlar. Ma qarang o'lim tog'a. Bu rozigrish, rozigrish deyapmiz. Ish qilib rozigrishda bu qichtay kom sovg'alar qo'yilganmi? Yo'bir shakar, men qichtay kom sovg'a bo'lmasa rozigrishga hech qachon start bermayman. Ana ikkita davazimiz bor. Qara, buni yili 18, buni yili 20. Metan gazi bor, balonlari yangi. O'tirasizlar, haydaysizlar, kira qilasizlar, jo'ralar. Yo'bana. Yo'bana halol aka, yur. Hurmatli jigarlar, azizlar, qadrdonlar, mana Damas'larni ko'rdingiz. Damas'dan tashqari 3ta tochoq kovlarimiz ham bor, oppoqqina. Mana bu ikkalasini yili 16, mana bunisi sal yangiroq, 20. Uchchalasini ham metan gazi bor. Balonlariga gap yo'q. O'tirish kerak, haydash kerak, yurish kerak, ketish kerak, tamom. Vot, bular vaps pizdi. Pizdi. O'lim tog'a, shu rozigrishda biz ham o'ynab bir niyat qildik. Yutsak bo'lami? O'ynaysiz? Yutasiz? Mana yutasiz. Nihoya yutamaysiz. Mana muxlislar uchun bu. Yuring, mana kimning pizdini ko'rsataman. Dur, sovg'alar ham bormi? Ha, ketdik, yuring. Mana qarang, o'lim tog'a. Bu trekkerchada mı? Bu super priz ha? Super super priz bu. Bu ham metanda yuramı? Ya bunga metanda qo'y kerak, o'zi 5ta benzin yetib, 5-inchida yuvuradi mazza qilib, 5 qo'y va. Bu ma'lumotlar qayerdan olasiz? Mana ana berda, mana qarang, ana berda karta raqam qo'yganman, ana berda karta raqam bor, ana berda Telegram kanalimiz bor. Undan tashqari Sher Baraka YouTube kanal bor. Barcha ma'lumotlar ana o'sharda azizlar. O'sha start berildi, start berildi, qo'parma qaysh qilinglar. Mana qarang, sovg'alarni kim beradi? Voy bular, zayb alakaning, kelaqa. Jobur. Sheralaga. Sheralaga. Ichida ekan kichiga donak. Sheralaga. Ketdi deb turdi. Ana shu sherani rozigrishga bugun hozir start berdi. Sovg'alarni ham o'zlari topshirib yuboradi. Lichni o'zi shaxsan topshirib yuboradi. Tamom. Assalomu alaykum qadrdonlar. Bizlar yangi rozigrishga start berdik. Bu rozigrishimiz hammasi haqqoniy. Bu o'yinimizda 116 ta sovrin, 6 ta avtomobil hamda 100 dona 50 dollardan, 10 dona 100 dollardan pul mukofotlari o'ynaladi. Barcha sovrinlarni promo efir orqali o'z egalariga shaxsan o'zim topshiraman. Barcha ma'lumotlar Sher Baraka YouTube kanalda. Hammaga omad.